Bu film Ziya Samadining Moyimxon romanidan ssenariylashtirilib, 1981-yili Qozoq film kino studiyasi tarafidan rus tilida Ajraho yili deb ishlangan. Filmda 19-asrning birinchi yarmida ili dehqonlar qurolli qo'zg'oloni aks ettirilgan bo'lib, dastlabda Aqtam qatorliq ilidagi botir yigitlar qo'zg'alib, Manjuriyaning ko'radagi vangligini qo'lga tushirdi. Afsus, qara qo'saq, qo'lining kuchi bor, yiroqni ko'ranmaydigan, nafsining quli bo'lgan Mahmud dastlabki kurashning mevasini qo'lga keltirib olib, ayshi ishratga berilib, Aqtam va Moyimxonning nasihatlariga quloq solmay, Xitoy Vangning xotinining nozik kereshlarining to'rg'i dasab, o'zi va inqilobning avangardlari bo'lgan g'ulji yoshlarni eg'ir talofatga duchor qiladi. Filmdagi tarixiy voqelik nihoyatda obrazliq aks ettirilgan. Qarindoshlarimizning ijobiy dars olishini umid qilib, huzuringizga sundiq. Uyg'ur tilim studiyasi. Tez bo'lish. Meng'isha. Tez bo'l. Tez bo'lish. Meng'isha. Bu aviyatga tez bo'linglar. Onu kaçırıp koymanglar. Hey! Okumuşka! Ot koyunlar! Hıçta! Çıkamanlar! Bunu direkt tuttunuz!
qaranglar. Bu ularga nima bo'lgandi? Burun ölüm cezaları başqacha icra qilinardi. Endi o'ylab topgan ishiga qaramamdigan. Allah rahmet qilsin. O taxtaga nima deb yozibdi? Sen ulan tonumsa. Axtam. Ha, toniyman. Ular miskanlardaki mahkum işçiler. Yığılma kızım. Neniş mi oldu? Degil. Özümle besim ol. Axtam, to'xta. O askarlar seni izlayotgan tursa, nega borsa? Qo'yinglar. Nimishga qarab turibsizlar? Qo'rqib ketdinglarmi? Sizlarni qandoq erkakligini bo'lsin. Bu aciz qo'rqinchoqlar. Korkma kızım. Kızım qarab qo'yinglar. Qani ular. Meni bıçakqa bağlaganlardan qisasımni olmay qo'ymayman. Yordam qilinglar. Yordam qilinglar. Rahmat. Bu hisobni cho'qim olmay qo'ymayman. Rahmet burader. Çok rahmet. Hep toktap duruş. Bu şutla nerede? Ulan çoşka! Berşki. Sen ve öpçürendeki adamlar neymiş kılıvatsızlar? General efendi, Allah sizning so'zlaringizni tasdiqlaydigan tursa, bu azg'inlar gap ishchi buzg'unchilik qilishdan boshqani bilmaydi. Bizni xush qiladigan faqat Vang efendi. Bilamsa bu ish meni bek ansirtiyotidu. Miskollarda yuz bergan voqeani demsiz? Men o'g'aljar ishning zindondan qochib ketganligini demoqchi. Uning ismi nima edi? Ahtam. U xohlagancha pishni terib yuridi. Aslida u zindonda bo'lish kerakdi. Biz chora-tadbirlarni kuchaytiryapmiz. Sen Uyg'ur xalqining atalmish valisi. Chora-tadbirlarni kuchaytirish bilan ovorilib yurayotgan paytingda İsyanchilar Xitoy askarlarini katman gücaklar bilan o'ltiryapti. İsyanchilarning hammasi tutqun qilinib, jazosini tortadi. Buningga shak keltirmayman. Chunki javobini sen berasan. Labbay.
Baxtli bo'linglar bolalarim. Meni nima ish to'yga chaqirmaysizlar? Aqtam degan batiringlar ko'rinmaydi-ku. Uni yoshirib amidinglarmi? Oqsoqol ayta, Aqtam nada? Aqtam ko'zim ko'rmismi? Uning burkutga o'xshash osmonda uchib yurayotganligi menga ayon. Aljigan qeri. Hey, sen berka. Atta cho'lurg'isizmi? Voң apandi, sen nima degan nomussiz odam? Menimsa. Qaytayli! Voy balam! To'xta! Unda qilma o'g'lim. Ular seni o'ltirib etishda yanmaydi o'g'lim, unda qilma. Ma'qul. Qayg'urma balam. To'yingni texmi xo'shal o'tkazib. Lanet shayton. Bu zulm qachon o'tiga? Qarindoshlar. Qani aytinglar. Uylarni silib, mali yurt qilib, eriq o'stanglarni chepib, suv boshlab, tuproqlarimizni jannatga aylantirgan muborak ajdodimiz, ota bo'g'larimiz emasmi? Mehnatimizning mevasini kim yeyotdi? Ishg'olga chiqib tayla. Biz uzun zamondan beri uxlab yurimiz. Sizlarchi dasturib ularni bir taraf qilgan vaqt kelmadimi? Biz qachongacha o'yg'onmaymiz? Muallim, biz nima qilishimiz kerak? Qarindoshlar, sizlarni Aqtam kutyapti. Ben şerbetini içtim kazanda kaynayan suni. Bu fanı dünyadan kessem beni yoklar, beni yoklar. Şiim var mı? G'azon qildi zimistonu g'amimda gul uzorimni kelib dilbar tomosha qil g'azon bo'lgan bahorimni Qizim. Lebbay dada. Bugun xushal bo'ladigan bir kun. 18 ga kirding mana. Rahmat jinim dada. Shunga sana haqiqatni aytishim kerak qizim. Alloh taolo menga farzand ato qilmasmi? Seni beqib cho'ng qilishimga muyassar qildi. Opangni aytib kelishgan ayol edi. Sen 2 yoshga kirganda chiroyli ayol bo'lg'ashqa el valisining bosh qo'mondoni uni nikohiga olmoqchi bo'ldi. Dadam opangni qo'g'dash uchun kurash qilib shehid bo'ldi. Ondan askarlar
Ondan askarlar. Bichora opam. Nima degan ta'sirli? Ha? Hurmatli muallim, Asqar. Katta odam, davlatimizga qarshi chiqqan jinoyatchi Aqtamning ustozi. Hozir u nada? Ha? Nada bo'ladi? Sizlarning zindoninglarda, Van apandi. Shundaqmi? Aqtam bu yerda yo'q ekan. Mundaq degan, balki u hozir taqdi bo'lishi mumkin. Men uni cho'qim topaman. Uni ep kelish uchun qo'shin avatiman. Mayimxon, sen nima degan chiroylisan? Poh. Mayimxon, sen o'ylansan bo'g'dak. Dadanga ko'p pul beraman, ha? Senin o'rning bu eski uy emas, mening sarayim. Maymunxon. To'xta! Ey Aqtam! Qimmatli xazinangni nada saqlayotganligingni aytib bermamsan. Ha? Bu nima degina? Hammasi shundoq deyishyapman-da. Mahmud, chaqchaq ustikansan. Mening bebaho xazinam. Sizlar sabdoshlarim. Bumi shundaqmi? Ha, shundoq. Bo'ldi qil, u bir Xitoy. Mahmud, insonlar har xil bo'ladi-ku. Bu davomli Xitoyning kuylarini chaladi. Bizning kuylarimizdan birinchisi bo'lmadi. Sen uni tonimaysan. Umi bizga o'xshash zindonda yetib chiqqan. Miskollardagi isyonimizdan keyin Gundapaylar uning tilini uzib olgan. Mening putimni osmonga beshimni yaqilib bog'lab qo'ygan bu shu. Uningga nima deysa, men uningga ishonmayman. Hargiz ishonmayman. Sen ishonib davom qilaver. Haqlar seni ko'p xotinliq deyishidi. Ayollaring ko'rinmaydi-ku. Demisim ular qiyni. Ey Salima! Fatima! Aqtam, seni birsi izlab kelibdi. Ha, ana yana birsi. Voy, bu Mayimxon ekan-ku. Mayimxon? Sen bu yerga nima deb kelding? Meni dadam avatdi. Van tog'liq yo'lda sizlarga qarshi hujum qilmoqchi. Qurol yarog' yuklangan karvon mush yerdan o'tadi. O'qi. Ular Şinjan deb atılgan Sharqiy Turkiston tuproqlarida burundan beri Uyg'ur, Qozoq va Tungallar yashab kelgan. Sharqiy Turkiston ularning ajdodlarining vatani bo'lganidek, to abad ularning avlodlarining vatani bo'lib qoladi. Bu ablah so'zga mohirga davomlashdi. Biz bu dunyoda tarixi yo'q, bir sargardonlar emas, boshqa xalqning beqib olgan balasi emas. Bizning o'zimizga xos urf-odat, tarix va shonliq ajdodlarimiz bor. Ilm va ma'rifat sohasida o'chmas iz qoldirib ketgan Mahmud Qashqari, Yusuf Xas Hojib
va Ahmad Yuknaki qatorliq olimlarimiz bor. Biz ota-bobolarimizdek dushmandan intiqom olishni burch deb bilamiz. İplasning gapiga qaramamdigan, Kim o bunu yazgan? Bunu yazgan zodi kim? Texi aniqlanmadi, biroq bu yozmaning Asqar apandim tarafidan yozilganligi haqida gumonlarimiz bor. Aqtamcho, Aqtamning yanida qancha odam bor? Onun yanida biz yerlashtirgan bir jasus bilan birga 20 kishi bor. Undaqda o tez harakat qilsin. Labbay. Çıktın mı? Tez bul ama. İrşe! Vay çoşka! Mınaksa! Gel çoşka! Tez bulunma, tez! Tez! Tez bulunma, tez! Yaraklanacaklar! Tez! Tez bulunma! Yaxşı! Mahmud, kural yüklengen at arvınlarını sen başlatma! Yaxşı, sen alınlarak ula, Van apandi, sizlarga muhim bir ma'lumot keldi. Sözle. Qo'zg'olonga qaytilish uchun uning yeniga har tarafdan odam kelyotidi, Van apandi. Qo'zg'olon. Sen qo'zg'olonchilarning zindonga tashlanganligini bilamsan, Bilmayman, Van apandi. Eyda, Naimxon nerede? Aqtamning yanida. O güzel kızımı taqdı ekan-da. Ularning soni ko'payib ketishdan burun bu ishning oldini olmasak bo'lmaydi, Van apandi. Undaqda nemishga Aqtamni karvonga hujum qilishdan tosmadan? Mening xabarim yo'q edi. G'o'lja qaytib kelsam bo'lamdi, Van apandi. Yo'q, taqi chiqib Aqtamni o'ldirishing kerak. Men qurol ishlatishni bilmaydigan tursam, o o'zingning ishi. Aqtamning kallasi faqat menga kerak emas. Bu ish Bejingga yetib borsa, beh chataq bo'ladi. uni qandoq o'ltirman, Van apandi? Agar uning yuziga qarashni qo'rsang, orqa tarafidan hujum qil. Qanday? Mayimxonning o'likini akilalsang, sana o'zim pul beraman. Shanxo chaqchaq qilyapti-da. Hargiz unda qilma. Yo'q, men chaqchaq qilmayapman. Mening Mayimxonning burun raqibim bo'lmagandek, buningdek kimi bo'lmaydi. Bunga! Tez bol!
Mına! Mına! Kupa! Hürmetli muallim, İkimiz devletinin vaziyetinden ensiravatkan hikmet ilgileri bolu süptimiz bilen azırak suhbetleşip alaylı, qandaq deyse? İkimizning g'imi o'xshamaydi. Men vatanimning taqdiri ustida fikr qilaman. Sen generallik maqomidan ayrilib qilishdan ansiraysan. Xatolashding. Men faqat imperatorumning siyosatini amalga oshirayotgan bir askarman. Siyosat? Qaysi siyosat? Qo'shni davlat xalqlarimizning hammasini yo'q qilish siyosatimi? Ha, hamma xalq mening ajdodim 5000 yildan beri yurgizib kelayotgan siyosat davlatimizning tuproqini kengaytib boshqa ellarni imperiyalimizga qo'shib olishdan iborat. Bu bizning burundan tatib amalga oshirishga tirishayotgan birdan bir g'oyamiz. İmperatorimizning atrofidagi barliq davlatlar xuddi okeanga quyilgan suv tuzliq bo'lib ketganga o'xshash Xitoyga tava bo'ladi. Bu rezil ve nomussiz falsafa barliq ishg'olchilarning o'rtaq nuqtasi. Har bir xalq ulug'. Hamma inson barobar. Bu quruq gap. Xitoy xalqi dunyodagi boshqa insonlar ustidan hukmronlik qilish uchun yashaydi. Mana bu dunyoning qonuniyati. Biz bag, boshqalar qul. Sizlar bo'lsanglar. Sizlar bo'lsanglar bizga qarshi isyon ko'taryapsizlar. Bizning ko'rishimiz faqat ishg'olchilarga qarshi bir mustaqillik kurashdir. Sizlar xohlamasanglarmi, xalqimizning tarixi va kelajagi boshqacha bo'ladi. Tarixni mana biz yozamiz. İmperiyamiz uning markazi bo'ladi. Barliq xalqlar atrofimizga to'plashadi. Xalq Xalq shamolda uchib yuradigan g'azon emas. Dadam yana ko'proq inson to'plashimiz kerakligini aytdi. Urushga yaxshi tayyorlik qilishimiz kerak. Mayimxon, to'xta Mayimxon. Mayimxon, uzun sochlaring bo'lmagan bo'lsa, er kishiga o'xshaysan. Men dadamdan ansirayotiman. Nimishqa bundoq deysan? Dadam uyda yolg'iz qoldi. Mahaldagi vaziyat bo'lsa yaxshi emas. Ensirma Mayimxon. U mahalladagilarning muallimi tursa, jamoat uni hargiz bo'zaq qilg'izmaydi. Shundoq bo'lsa men ansirayotiman. Saliga qara. Jenim. Yerikim. İçilib. Dadang shuni aytib qo'ygan. Uning deganlarini cho'qim qilamiz.
Bu yoqqa. Uni tutinglar. Emmula kuralları lan ilingla. Tez bulunla. Tez bulunla. Mang dedim. Mang. Hey, Aqtam. Qani bu yoqqa chiqa. Sana bir qimmatli sovg'a olib keldim. Agar haqiqiy erkak bo'lsang, o'tirg'i chiq, ha? Bo'lmasa uni askarlarga berib yetaman. Moyimxon? Aqtam, hammasini o'ltiringlar. Hammasini o'ltiringlar. Bu yoqqa kela, bu yoqqa. Bu yoqqa kela. Voy, qo'lim, voy. Eshakni bo'zaq qilma. Rahmat sana. Yaxshi. Ikkimizga ma'lumki, xuddi vabo kesildidek tarqilib, atrofda pitni terayotgan bu ozg'unni tizginlash sening qo'lingdan keladi. Xatolikqa tavba qilib, to'g'ri yo'lga qaytish har vaqt mumkin. Tarixda ma'lum shartlar tufayli dushmanning do'stga aylanganlik o'rnaklari oz emas.
Sening bir iltimosing bor o'xshamamdi. Qizing bilan Ahtamga xat yozib, behuda qon to'kishni xohlamaydiganligimizni aytgan. Bizmi miskonlardagi isyonchilarga xat avatimiz. Maşallah. Demek ular oxir uyg'unib inqilobni boshlabdi-da. Bo'ldi. Agar mening deganimni qilsang, va'da berayki, buning badiliga ko'p foyda topsa. Ma'lum bo'lganidek, hamma narsani setib og'ilib bo'ladi. Jonjon apandi, aytqina, sizlar bilan hamkorlashgan kishilarga qanday mukofot bersizlar? Va'da beramanki, sana beriladigan mukofot hun xolizatninkidan to'van bo'lmaydi. Voy, mundaqda yomon emaskan. Balli, mana bu to'g'ri qaror bo'ldi. Men seningdan faqat birli vazifa talab qilaman. Ayta, qaysi unvonni xohlaysiz? Mazarlig'ingning kuzatchisi bo'lishini xohlayman, Jonjon apandi. Yaxshi bo'ldi. Qaranglar, bular bek ko'pkanchi bor. Kuchimiz katta. Inta chirka. Biz ham shundan ko'paygan ketamiz. Biz ham kuchlilar bo'ldik. Nima degan yaxshi. Mahoratli. Alloh shukr. Qaranglar, nima degan mahoratli. Ahtam, Jadon ağa bir top qozoq birodarlarimiz bilan kelibdi. Uning endi nurg'un Botir o'g'lonlar bor ekan. Bu nihoyat yaxshi bo'ldi. Sepimizga qozoq birodarlarimiz qo'shilibdi. Na ularni qarshilay. Jadon og'lar kelibdi. Ha, ularni Jadon ağa boshlab kelibdi. Rostmi? Bak nima degan güzel baba. Vay efendim, Salayna yendiki jasusimiz qo'zg'olonchilarni yaqinda Aqto'paga besib keldiganligini yetkazdi. Jonjon, Aqto'pani bo'shatishimizdan bayrat, chunki bu yerda zambirak yo'q. Maqsad Ahtamni G'uljaga kelganda to'siqimizga tushirish. Tushundim. Salay, bo'ldi, dopchilishni to'xtat. Ha, ma'qul. Qarindoshlar, afsuski, Jadon og'a bir shum xabar olib kelibdi. Asqar ustozimiz G'uljining zindonlarida ekan. Nima? Endi tuzgan planlarimizni o'zgartirishga to'g'ri keladi. Maslahatlashib, qaysi tarafga mangdiganligimizni muayyanlashtirib olaylik. Yo Aqto'pa yoki ustozimiz tutilib qolgan G'ulja. Menimcha, avval ustozni qutqizib berishimiz kerak. Ha. To'g'ri deysa. Ustozni qutqizishdamizlar. Lekin qachon? Qandoq? Ustozni qandoq qutqizamiz? Shuni o'ylashimiz kerak. Nemisini o'ylaysan, G'uljaga besib kirib, Xitoy askarini mag'lub qilib, valini yo'q qilsaqlar hamma ish hal bo'ladi. Ustozni qutqizish bo'ynimizning borchi. Biroq buningga kuchimiz yetamdi. Buni faqat urushda sinig'ili bo'ladi.
cho'ng sepilni besib ilish uchun qo'limizda shota, eg'ir qo'ral, zambaraklarning bo'lishi shart. Seyitjon to'g'ri deydi. Sho'xtaning nima keraki? Kuchimizni ishlasakla g'uljini besib olamiz. Ko'nila ish usti kuchlik debdiki. Nima? Xotirjam bo'l, u sen demoqchi emas. Mayimxon, sen qanday o'ylaysan? Hey. Ayol kishining o'rni uy emasmi? Sen. Menmi sizlarga o'xshash bir jangchi. Shunga fikrimni aytay. Ba'zilar mening bu yerda bo'lishimni xohlamaydi. Buni bilaman. Biroq dadam zindonda bo'lsa-mu, meningcha g'uljaga berish to'g'ri emas. Ular zambaraklar bilan bizni yo'q qilib bitalaydi. O'zining fikrini aytib baqirgan boshqa bir bormi? Hammasi fikrini o'tirib qo'ydi. Qaror berish san qoldi. Undaqda avval Oqto'pini qo'lga olishimiz kerak. Vaqt isrof qilmay yo'lga chiqayli. Nima? Hozirmi? Qarindoshlar! Qo'lga! Oh, vay. Acayip hoşaqda. Xo'jayin. Men balde. Navbatchi askarlarimiz Oqto'bega qarab ketayotgan bir to'p otliqlarni ko'ribdi. Nima? Bu Ahtam. Derhal g'uljiga xabar yetkazinglar. Darvozalarni taqab. Hamma ko'rikka o't qo'ysin. Hamma ko'rikka bir simiqat qo'ysin. Vangbaq quvken. O'ylab topqinni qara. Yuqoriga menginglar. Daryodan o'timiz. Tez bo'linglar.
Xo'jayin. Altınlarınızı ne saklaysız? Ensirme altınlar ba. Düşman ölmez. Aldıda taşını ip taşışımız gerek. Ha, şunda kılaylı. Bana yardım kıl. Bek iğirke. Ma çapanını tutup tuğun. Ha, kını. Bu götürüş be. Bulunla, çakkan çıkınla. Sizler kim bulsizlar? Ahtamның sabdaşları. Shundaqmi? Usta. Rahmat sizlarga. Oxir qutuldum. Bu yerdan qutulib chiqib, sizlar bilan qaytib ko'rishalaydiganimdan umidimni uzgandim. Allah'a şükür. Ahırı çıktı. Avaylap çıkınla. Ha, kını. Bundaq beşal boğanın kömügüle. Beri zaman boptu. Bu tutqa yolumuzdan to'g'ri ekanligini ko'rsatdi. Ular bu kunni uzundan beri kutgan edi. Assalomu alaykum. Shundaq. Men xotirjam bo'ldim. Endi G'uljini ozod qilib, dadamni qutqizalaydiganligimizga ishinaman. Men shuni bilamanki, insonlar qul bo'lib yashamaydi. Qandoq badal to'lashdan qat'iy nazar, hamma odamning mustaqil vatani bo'lishi kerak. Sen to'g'ri yo'lni tanlading. Kishilar sana intiladigan bo'ldi, ha? Eyde. O'lganlarning orasida Vang bilan Hun Xalizat yo'q ekan. Ambarga qarab baq. Ular balkim shu yerda bo'lishi mumkin. Labbay. Tez bo'l. Mahmud aka, Shanxo xinim keldi. Ne oldu?
Miltiq ovoz anglandi. Bo'lib ketdi. Nima bu ne bu? Nima Nima bo'lib ketdi? Nima ovoz bu? Kim otdi deyman? Yordam qilinglar, eshikni ochib etinglar. Mahmud aka. Mana bu Hon Xalizatning oltunlari. Ha, eshikni taqayotgan sen ekansan-da, bu ablaq. Bu ablaq meni o'ltirib oltunni o'zing olib qochmoqchimisan? Bo'ldi qil. Hon Xalizat nada? U nada deyapman. O yerda, u qochmoqchi edi, men uni tutib oldim. Bu kekash xoin. Sen uning ishonmayman demaganmisan? Bo'ldi, tilingni chaynama. Hon Xalizatni ochqinglar. Siz ochqinglar. Mashiplasni zindonga tashlanglar. Uning ishini keyin o'ylashimiz. Zindonga tashlanglar dedim. Hon Xalizat efendi, hürmetli Van efendi nerede? Gap qil, Van efendi nerede dedim. U qochib ketdi. U qochib ketib, sen qapsan da. Meni o'ltirmagan. Ikkimizning qiyni bir tursa. Bir dedingmi? Ma ablaqning so'zini oldinglarmi? Ikkimizning qiyni birmish. Mahmud, meni o'ltirma. Sana bir sirimni aytib beraman. Ayta. Aranglarda Sen nima qilding? U bir satqon. Mahmud nerede? Bog'chada cho'milyotdi. Mahmud. Aqtam, nima yig'liqlava? Ha? Nima kelganligimni bilamsa? So'g' tushkili kelgansan Aqchan. Qani, tush. Gapni uzatma. Gachini nega solab qo'yding? O bir xoin bo'lg'achqa uni zindonga tashladik. U rostchi odam. Uni qo'yib o'tishing kerak. Rostchi eldamsa. Buni isbotlashing kerak. Uni qo'yib et. Uni qo'yib et dedim. Boshqalar menmi yoki boshqa birmi? Ma'qul boshliq. Hey Sodiqjon. Gachini qo'yib et. Bu Aqtamning buyrug'i, ha? Hon Xalizatni nima deb o'ltirding? Nima? U ablaqni yiningda saqlamoqchimiding? Uni xalq sotlish kerak edi. Yana bir narsani deb qo'yay. Oramizga yilon deb kelgan sen. Mandaqda dushmanning cho'risini o'zingga muhabbat qilib olding. Meningcha sen uningdan quruq qog'iningga pushaymon qilibsan, ha? Hammamiz nafsimizning keyni kirib ozdigan bo'lsak, ham o'zimiz, ham inqilobimiz ig'ir ziyonga uchraydi. Azg'unloq. Nimish undaq deysan? Men Shanxo bilan shariat buyurgan shaklda to'y qilaman. Oyoling bilan balacho. Momam. Cho'ng opam. Payg'ambarimiz 4 xotinli xo'pdiki. Men bo'lsam birsi bilan bo'ldi qilishim kerakmi? Payg'ambarimizni o'zingga yipinchi qilibamma. Mayimxon ikkinlar bo'ladi-ki, bizga-chi? Nima dedim? Mayimxonni kimga o'xshatyapsan? U degan jasur jangchi. Hey Aqtam, sen Shanxoni tonimaysan. U ayol emas, balki bir shayton. U eshak. Eshak deganni Makkaga opirib kelsanmi? U yana eshak bo'lib qiraverdi. Eshak? Makka?
ikkimizning kimning eshak ekanligini ko'rimiz deqi, ko'rimiz. Mening baturim, hayotim bo'yicha mushu paytni kutgandim. Hey. Nim bo'ldi jinim? Hech nima bo'lgani yo'q. Sen qo'y. Hech nima bo'lmadi. Bana deb bermemsiz? Aqtam seni yoqtirmadi. O ikkimizning ayrilib ketishini talab qilyapti-da. Uqdingmi? Aqtam? Men uni yoqtirmayman. Men faqat sizni yaxshi ko'raman. Siz bek jasur, ziyrak ham qovul. Eshak. Nima? Hech nima. Bir narsani eslab qoldim. Siz jasur bir kishi. Aqtam degan kim? O tiniqingizchilik bo'lanmaydi. Xohlagan bo'lsangiz allaqachon uning o'rnida boshliq bo'la oladingiz. Askarlarmi sizni hurmat qiladigan tursa? To'g'ri deding, darhol. Shunday qilishim kerak. Sizni bek yaxshi ko'raman, Jumu. O'yinni to'xtat. Sizlar bo'lmasanglarmi, men askarlarim bilan g'ulji qarab yo'lga chiqaverman. Yigitlarni o'limga ketyapti. Sizlarga o'xshash behuda vaqt o'tkazishni xohlamayman. Aldirma Mahmud, qarindoshlarimiz kelganda maslahatlashib bir qaror chiqaramiz. Hammanglar qo'rqinchoq toshqandek o'ltirib oldinglar. Qo'rqqanimiz uchun emas, kuchimiz cheklik bo'lganligi uchun bu yerda saqlab turishga majbur bo'ldik. Mikiyonlarda qilmagan. Nima? Hech nima. Mayli. Aqtam. Asqar muallimga o'lim jazosi berilibdi. Ha, ko'rdinglarmi? G'uljini o'zim askarlarim bilan ozod qilaman. Shu chaqda kimning haqiqiy jangchi, kimning mekiyon ekanligini ko'rsizlar. Mahmud Sardor, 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 Mahmud Sardor. Qarindoshlar, sadoqatinglar uchun rahmat aytma. Hammanglarga ko'pdan ko'p rahmat. Mahmud Sardor, Mahmud Sardor, Mahmud Sardor, Mahmud Sardor. To'xtanglar sabdoshlar, yigitlar. Mahmud, sen odamlarimizni o'limga boshlabmag'ding. Agar birga bo'lmasak, dushmanimiz bizni mag'lub qiladi. Buni men boshqalar Aqtam deyapman. Qo'rqmanglar. Sizlarning jasur sardoringlar bor. Bugundan boshlab men sizlarning boshlig'inglar bo'laman. Mahmud Sardor, Mahmud Sardor, Mahmud Sardor, Mahmud Sardor, Mahmud Sardor, Mahmud Sardor. Qarindoshlarim, unda qilmanglar. Qarindoshlar, Mahmud, to'xta. Bo'linganda bo'ri yeydi deydigan gap bor. Biz xalqimizni qo'g'dishimiz kerak. Shunga hey palvonlar, biz bir bo'lishimiz kerak. Mahmud, bunda qilma. Bugundan boshlab qaror chiqarish mening ishim. Sen boshqa aralashma. Ey palvonlar! Biz Xitoylar bilan ko'p qatim jang qilgan bir xalq. Lekin urush tugmay turibla mansab va maqom uchun jidallashsak, dushmanimizga yem bo'lganligimizni unutmanglar. O'ylab beqinglar qarindoshlar. Bu qizning gapiga quloq solmanglar. Xalqimizda ayol kishining cheji uzun, aqli qisqa degan gap bor.
Ey Allah bizga yordam qiling. Amin. Sabdoshlar, g'o'ljini cho'qim ozod qilamiz. Mahmud aka bu xato yo'ldan qaytishi lozim. Umidni uzmayli. Jadon og'a va boshqalar bor. Mana mushundaq vaqtlarda Asqar ustozimiz zinimizda turib bizga yo'l ko'rsatgan bo'lsa edi. Nimishqa tarixdan ibrat olmaymiz? Nimishqa hammasi mansab uchun jidal qiladi. Nimishqa bundaq mag'lubiyatga uchraymiz? Nimishqa? Ha? Bilmayman. Biroq bir narsani aniq bilamanki, oxirgacha kurash qilishimiz kerak. Oxirgacha. Aqtam! Jadon ağa palvonlar bilan kelyotdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. So'zlang Jadon ağa. Anlagallarim rasmi. Bu qanday bo'lgani? Men bilmayman. Nimishqa bilmaysa, sen bizning boshlig'imiz emasmi? Men yaxshi boshliq bo'lanmidim. Xohlasanlar tillanglar, xohlasanlar sotlanglar. Biroq men Mahmudni to'sib qolanmidim. Mahmud aqlini yo'qotib qo'ygan o'xshaydi. Buningga faqat men sababkor. Faqat men. Hay, Mahmud o xotinni ko'rib aql o'shni yo'qotib qo'ydi. Endi qanday qilamiz? Mahmudga yetishib olishimiz kerak. Mahmudning oldiga berib yolvurishma? Yo'q. Bu hargiz mumkin emas. Birlashmasak bo'lmaydi. Bu da'voyimizni saqlab qilishning birdan-bir chorasi. Sen qanday o'ylaysan, Aqtam? Nadir ağa, Mahmudga yetishib, uningga g'o'ljini birlikda ozod qildiganligimizni ayting. Atiganda Yo'l bek jiroq yetisholmasligi mumkin. Aqtam, men g'o'ljiga boradigan eng yaqin yo'lni bilaman. U yerga meni bir qancha qitim avatgan eding. Esingdimi? Sen bizga bu yerda lozim bo'lasan. Salay aka, siz otni yaxshi minisiz. Siz bering. Xo'p, bo'ladi. Aziz, etimni tayyorla. To'g'ri qilding, Aqtam. Bu ishni burunroq qilishimiz kerak edi. Ta seherda yo'lga chiqamiz.
Okumuşluq söhbətdişim. Ölümündən ilgiri sana berdiğim bir soğat hədiyərim var. Bu Mahmud'un əskerlərinin kulaqları. Beçarı insanlar ularning miskallarida ishlash jarayonida seni yaxshinan bilan əslimaydiganligi aniq. Andicho biz Ahtamning sabdoshlarining quloqlarini kesimiz. Tez bulunla tez. Tez mi yolla? Tez bulunla. Yandık! Biz yandık! Biz g'alaba qozondik! Mahmud G'ulchini ozod qildi! Mahmud G'ulchini ozod qildi! Mana bu Vangning kallasi, Mahmudning sizlarga hadiyasi. Mahmud o'zin hada. Jangjong degan ablaq askarlari bilan Beijingga qochdi. Mahmud bo'lsa ularni tutish uchun kayindan qo'g'lab ketdi. Asqar muallim nerede? Muallim hayot. Men uni qutqizib qoldim. Xitoylar eg'ir iskanca va jazo ishlatib uni to'nuqsiz qilib etibdi. Bu hayvonlar rahim qilishni bilmaydi ekan. Moyimxon, dadang seni saqlayotidi. Qarindoshlar, sabdoshlar, yo'l bo'ylari jasadga to'lib teshib, yezinlarimizni yer bilan yakson qilib etibdi. Xalqqa bo'lsa bizning yordamimiz kerak. Ahtam, Mahmud san xafa bo'lg'ini yo'q. U seni kutyotidi. Uning yaniga berishing kerak. Mana bu Vangning kallasi. Bu Vangning kallasi. Mayimxon va Jadon ağa askarlar bilan sepildi qolsin. Qolganlar men bilan mevla. Shu! Ura! Shu! Tez bo'linglar. Kelinglar. Jonliroq kelinglar. Batur kızımız Mayimxon mı geldi? Hain. İplasla. Salaydigan munofiqqa nima deb ishongan bo'g'aydiq? Kızım, o hammamizni oldi. Ablah. Mahmud? Kechikibdi. Hammasini o'ltirib etibdi. Yani nimishga qarab turamiz? Ulardan intiqom olishimiz kerak. Ahtam! Salay nerede? Ha?
Endi qanday qilamiz? Urushimiz. Buyruq sening Aqtan. Biz dushman bilan oxirgacha ilishimiz. Can qilishdan boshqa çaremiz yo'q. Sipil qarab olg'a! Tayyorlanglar! Tayyorlanglar! Salamның askerleri! Çekinirler! Çekinirler!
Osmonning ulug' farzandi, hurmatlik imperatorımizga sizning buyruğingizga binoan Ajdaho yilida qo'zg'olonni bostirdik. Isyonchilarning hammasi qatl qilindi. Ili valisi Jangjung. Muhabbet şerbetiyle içtim kazanda kaynıma usulü. Bu hali dünyadın ketsem beni yoklar. Beni yoklar. Tizlininglar! Hammanglar tizlininglar! Onun yüzüne hiç bitin la! Qeyrindaşlarım, düşmanga hergiz boyun egmanglar. Bu tuproqlarning egalari ular emas, biz. Ular bizni hech qachon yengolmaydi. Ham yengolmadi. Mening qinim to'kilgan yerda yangi avlodlar yetishadi.